Assalomu alaykum, Xorazm online kanali obunachilari. Sizlar bilan ko'rishib turganligimdan xursandman. Bugun mustaqilligimiz 28 yilligi bilan sizlarni hamma yurtdoshlarimizga chin qalbimdan tabriklayman. Iloyim mustaqilligimiz abadiy bo'lsin. Bugun sizlarga taqdim etadigan yangiliklarimiz ham shu mustaqillik arafasida xalqimizda, xalqimiz orasida bo'lib turgan xalqimizda bizga yaqin hududlarda bo'lib turgan, qolaversa Xorazm viloyati, Qoraqalpog'iston hududi, bizga yaqin hududlarda bo'lib turgan yangiliklardan qisqacha bo'lsam sizlarga tanishtirib o'taman. Avvalambor eslatib o'taman, videoga tayyorgarlik ko'rmadim. Hozir mustaqillik kuni munosabatida sizlarni tabriklab o'tish maqsadida chiqib o'tayin dedim. Shu borada bir qisqacha bo'lsam sizlarga bir Xorazm yangiliklaridan bir ozgina bo'lsam bir sizlarga ma'lumot berib o'taman. Shu hammasi mustaqilligimiz arafasida bo'lib o'tgan yangiliklar haqida bo'ladi. Demak, birinchi yangiligimizdan boshlaymiz. Shu yurtimizda qurilib turgan yangiliklar haqida bo'ladi. Birinchi, mana Urganch rayonida toza xalq xizmati markazi binosi tozadan ishga tushibdi. Urganch rayonida shu bilasizlar, aholi ko'p yashaydi. 193 mingga yaqin aholi yashaydi Urganch rayonida. Shunga o'xshash binolardan yana qurilgan binolardan yana biri Xonqada qurildi-mi? Xonqada shu mustaqillik arafasida ishga tushdi. Bu mehmonxona zamin mehmonxonasi, zamin savdo birlashmasidan qarashli ekan bu zamin mehmonxonasi ishga tushibdi. Yana shunga o'xshash binolardan Urganch shahrida davlat kadastri binosi tozadan qurildi, tozadan remont etildi. Bu bino bilasizlar avvaldan eskirgan holatda edi, hozir tozadan qurib zamonaviy ko'rinishda davlat kadastr binosi ishga tushdi. Shu mustaqillik arafasida. Yana boshqa Shovot rayonining Bo'yrachi qishlog'ida yo'llar shu mustaqillik arafasida yo'llar asfalt bo'ldi. Shu bilan birga Urganch Xonqa yo'lining ham yo'llari asfalt etilyapti hozir shu kunlarda. 2020 yildan boshlab Xorazm viloyati bilan Qoraqalpog'iston Respublikasini bog'lab turuvchi toza ko'pir quriladi. Ko'pirning uzunligi 681 metrni tashkil etadi. Yana shu bilan birgalikda 14 kilometrlik yo'l quriladi. 61 kilometrli Shovot rayoni bilan Qoraqalpog'istonni Qoratov rayonini bog'lab turuvchi temir yo'l ishga tushadi ekan 2020 yildan boshlab. Rossiyani Volgograd shahridan Urganchga qatnovchi samolyot reys ishga tushadi. Qachonligi noma'lum, hozircha shunday gap bor. Kim boshqa yangiliklarga kelatam bo'lsak, undan tashqari yana Qoraqalpog'iston yulduzi, Xorazm yulduzi Janob Rasul Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist unvoniga ega bo'ldi. Xorazm san'atini faxrli insonlarından 5-5-si shu mustaqillik arafasida Shuhrat do'stlik ordenlarini ega bo'ldilar. Hammasini tabriklaymiz. Ishorda rasmlari chiqib o'tadi. 14-15 sentyabr kunlari Xivoda raqs sehri bo'lib o'tadi. Bunda yurtimizni estrada yulduzlari tashrif buyuradi. Hurmatli do'stlar, shu bilan videoni yakunlayman. Endigi videolarda sizlar bilan ko'rishguncha videoga like yoki dislike bosing. Men bilaman, mana kanalim obunachilari hammasi shunday odamlar. Shuning uchun shuni bosadilar. Asa ovozim balkim yaxshi eshitilib turibman, sizlarga eshitilmadimi bilmayman. Bu yerda shovqin ko'proq. Shu bilan videoni yakunlayman. Asa endigi videolarda sizlar bilan ko'rishguncha